Yashil tabiatni asrash bugun butun dunyo hamjamiyatini tashvishga solayotgan dolzarb muammolardan biridir. Bu bejiz emas albatta, chunki daraxtlar inson salomatligini ta'minlashda muhim rol o'ynaydi. Shu bois manzarali daraxtlar va ko'chatlarni ko'paytirishga katta e'tibor qaratilyapti. Bunda yashil makon umummilliy loyihasi dastur amal bo'lmoqda. Andijon viloyatining Bo'ston tumanida loyiha doirasida 1500 tub ko'chat ekildi. Shuningdek, yana 9 milliondan ortiq manzarali va mevali daraxtlarni ekish bahor mavsumiga rejalashtirilgan. Muhbirimiz Gulzira Rustamova ilk lavhada shu haqda so'z yuritadi. Daraxtlar havoni tozalaydi, kislorodga to'yintiradi. Uning soyasi va salqinligi yozda ham, qishda ham ob-havo noqulayliklaridan himoya qiladi. Bu daraxt ekishda asosiy omillardan, yana ularning 8 ta foydali jihat sabab yashil makon umummilliy loyihasining amalga oshirilishi yana ommalashmoqda. Bo'ston tumaniga olib kelingan 1500 tub ko'chat yangi qishloq mahalla fuqarolar yig'inining manzarasiga, asosiysi musaffo havosiga ijobiy ta'sir o'tkazadi. Shu maqsadda bir necha insonlar mana bugun ham sayr harakatga kirishgan. Mahallamizda 25 ta yetakchilar shu yerda manzarali mevali daraxtlarni ekishyapti. Bu yerdagi ko'tarinki kayfiyatda o'zimizga qanday motivatsiyalar olib turib, shu yoshlarni o'zimizni oldimizga maqsad qilib oldikki, shu loyihani o'zimizni mahallada faol yoshlar bilan keng ko'lamda targ'ib qilib va mahallamizni chiroyiga o'z hissamizni qo'shamiz. Andijon viloyatida kelayotgan bahor mavsumida 9 million 635 ming dona manzarali mevali daraxtlar va buta ko'chatlari hamda qalamchalar ekilishi rejalashtirilgan. Bo'ston tumanimizda 2020 kuz va 2022 bahor mavsumida 1 million 45 mingta daraxtlar ko'chatlar ekilishi reja qilingan. Bunda asosan kuz mavsumida 450 mingdan ortiq ko'chatlar ekilish ta'minlandi. Bahor mavsumida endi 650 mingdan ortiq ko'chatlar ekish reja qilingan bo'lib, hozirda ko'chat ekishlari davom etmoqda. Rejadagi ishlar boshlandi. Bo'ston tumanining kelgusidagi rejasida ham yangi qishloqlar tomon harakatlanib, yashillikka burkash o'rin olgan. Ko'chat ekish tadbirlari boshqa tumanlarda ham olib borilmoqda. Loyihani qo'llab-quvvatlovchilar uni ekibgina qolmay, daraxtlarni shu holida asrab qolishda ham jonbozlik ko'rsatishi kerak. Shundagina ko'zlangan maqsad amalga oshadi. Gulzira Rustamova va Nasibilla To'rajonov, Zamon informatsion dasturi uchun.